Abacan, bugün bizge kanday ertekler aytır beresiz. Bugün benim sevimli kitabım namlı kitaptan sizlerle en sevimli ertekimiz, yani Uzbek Halk Ertegi, Oltin Tarvuz Ertegini aytır beremen. Dinlersiz mi balacanlarım? Bir bor ekan, bir yo'q ekan. O'tgan zamonda bir kambag'al dehqon bor ekan. Uning atigi bir tanobgina yeri bo'lib, dehqon shu yerda kechayu kunduz tinmay mehnat qilib kun kechirar ekan. Bahor kelibdi. Dehqon yer haydashni boshlabdi. Yerni 2 marta haydab bo'lib, yaqindagi katta soy bo'yida salqinlab o'tirsa, osmonda uchib kelayotgan bir laylak qulab tushibdi. Dehqon qarasa, laylakning qanoti siniq emish. Dehqon haligi laylakni darrov uyiga olib borib, siniq qanotini taxtakach bilan bog'lab, bir qancha vaqt uni boqibdi. Laylak sog'ayib, uchib ketibdi. Bir kuni dehqon yigit chigit ekib yursa, laylak pastlab uchib o'tibdi. Dehqon esa chigitni ekaveribdi. Biroq laylak yana pastlab o'tibdi va 3 dona tarvuz urug'ini tashlab ketibdi.